Ma'lumki, 2020-2021 o'quv yilidan boshlab yuridik texnikumlarga o'quvchilarni qabul qilish davlat test markazi tomonidan o'tkazilgan test sinovlari orqali amalga oshirilib, tabaqalashtirilgan to'lov kontrakt asosida qo'shimcha qabul tartibi joriy etildi. Bugun Adliya vazirligining yuridik texnikumlariga o'qishga kirish uchun test sinovlari o'tkazilmoqda. Ayni jarayonlar hozirgi lavhamizda. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi Navoiy viloyati yuridik texnikumiga 2020-2021 o'quv yilida 869 nafar abituriyentlardan hujjatlar qabul qilindi. Jarayon karantin qoidalariga to'liq amal qilingan holda tashkil etildi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, ushbu o'quv yilida 210 nafar shartnoma asosida hamda 20 nafar byudjet asosida abituriyent qabul qilish nazarda tutilgan. Xususan davlat huquqiy faoliyat, yuridik xizmat, sud huquqiy faoliyat kabi 3 yo'nalishimizga ushbu o'quv yilida 869 nafar abituriyent hujjat topshirdi. Ayniqsa davlat huquqiy faoliyat hamda yuridik xizmat yo'nalishlariga qiziqish juda ham katta bo'ldi. Ushbu o'quv yilini yana bir o'zgacha imtiyozlaridan biri Navoiy viloyatimizda rusiy zabon maktablarini bitiruvchilarini ko'pligini hisobga olib, Navoiy viloyati hamda Farg'ona viloyatlarida ilk marta rus guruhlari ham ochilish rejalashtirildi. Birinchi kursni ular tamomlagandan keyin yuridik universitetni maxsus dasturiga asosan ikkinchi kursni Rossiya davlat universitetlarida o'qishni davom ettirish nazarda tutilgan. Imtihonlar ikki navbatda bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Mazkur texnikumni a'lo o'qish va namunali xulqi bilan tamomlagan bitiruvchilar test sinovlarisiz suhbat asosida Toshkent davlat yuridik universitetining ikkinchi kursidan o'qishga qabul qilinadilar. Nasib bo'lsa, ertaga javoblar chiqaykan. Imtihonlarim tarix va ingliz tili bo'lib, ikkinchisini o'z ixtiyoriy ravishda topshirish bizaga qilingan. Fransuz bilan ingliz, nemis tillari bor. Men o'sha ingliz tilini tanlaman. Savollar qiyin emas, oson, bilganga oson. Test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tib, talabalikka qabul qilinganlar 2 yil davomida o'qib, yuridik soha mutaxassisi bo'lib chiqadilar. Ular 89 ta mutaxassislikda ishlash imkoniga egalar.